Mana муравей зарядчиги. Bu ichi arkasini ochish kerak. Mana bunaqa Mercedes ключ kerak. Bu Xitoydan chiqadi. Xitoyliklar специально shunday qo'yibdi, yechish qiyin bo'lsin deb. Buning yechishning bitta yo'li bor. Bunaqa. Qattiq bosib to'g'lanadi. Sizlarda bitta maslahat, sizlarda bunaqa otverka yo'q, uchburchak bunaqa bo'lgandaki, mana bu otverkadan foydalanasizlar. Mana ochiladi. Sal teparoq chiqsa bo'ldi. Mana shu ozgina chiqarsangiz bo'ldi. Zo'r bitta maslahat mana bu. Hammasini uyini kuydiradi mana. Mana shunday qo'yib bir tez olsangizlar tamom keyin. Mana bundaqa otverkalar bemalol ochadi. Mana. Shu. Tamom. Qutulasizlar keyin bundaqa otverka kerak emas. Tamom.